Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ga hamdu sanalar, Peygamber aleyhisselamga durudu salavatlar bo'lsin. Biz yaşab turgan olamning bir qismini ayollar tashkil qiladi. Bu xususda Peygamber sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan hadisda ayollar erkaklarning ajralmas bir qismidir deyilgan. Chunki ular sababli dunyoyimizning ziynati bo'lgan, jannat rayhonlari bo'lgan shirin shakar farzandlarimiz dunyoga keladi. Shunday ekan kelajakda farzandlarimizni har jihatdan sog'lom, ilmli, odob axloqli, ma'naviyatli komil inson bo'lishliklari uchun bugungi kun ayollari ham har jihatdan sog'lom, ilmli hamda ma'naviyatli bo'lishliklari lozimdir. Sog'lom onadan sog'lom farzand dunyoga keladi deb aytilgan so'z ham bejiz emasdir. Qur'oni Karimda 176 oyatdan iborat bo'lgan katta bir sura nomi ham Niso, ayollar deb nomlanishligi, yuzlab oyatlarda ayollarga doir hukmlarning bayon etilishi, hadisi shariflarda ayollarga xos alohida ko'rsatma berilganligi islom dinida ayol kishining naqadar yuksak e'tiborga molik ekanligining dalolatidir. Islom dinida Alloh taologa ibodat qilishlikdan keyingi ikkinchi o'rinda savobi yuqori bo'lgan amallar bu silay rahim qilishlikdir. Uni eng yaqin jigarlardan, ya'ni onalar, farzandlar, opa-singil, amma-xolalardan boshlashlik maqsadga muvofiqdir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan birida ayollar erkaklarning ajralmas bir qismidir deganlar. Shunga binoan ayol kishi jamiyatning ajralmas bir bo'lagi hisoblanib, bu ijtimoiy hayotda o'z mavqeyiga ega bo'lib, ilm olishga, kasb hunar o'rganishga haqlidir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam boshqa bir mashhur hadislarida jannat onalar oyog'i ostida deb marhamat qilganlar. Oilali ayollarning zimmasiga qator vazifalar yuklatilganligiga qaramasdan, oilada uning haq huquqlari borligini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam quyidagicha bayon qilganlar. Mu'minlarning eng iymoni mukammali go'zal xulqliklaridir. Sizlarning eng yaxshilaringiz esa ahli ayoliga yaxshi munosabatda bo'ladiganlari deb aytganlar. Alloh taolodan oila, farzand va jamiyat oldida katta mas'uliyat sohibasi bo'lgan barcha xotin-qizlarimizga mustahkam sihat salomatlik berishligini va ikki dunyo saodatiga musharraf etishligini so'rab duolar qilib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.